Assalomu alaykum, YouTube kanalim kuzatuvchilari, azizlar, hammangiz Oriflame Kamola Samarqand YouTube kanalimga xush kelibsizlar. Bugun YouTube kanalimda juda ham ko'pchilik savol berishgan, o'sha savollarga javob berish niyatida sizlarga video tayyorlayapman. Hozir bir daqiqa. Yo'q, hozir bu yerda o'g'ilcham o'ynab o'tiribdi. Agar ovoz yoki o'ynaganda shovqin kelsa, to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Demak, birinchi savolga keladigan bo'lsak, birinchi savolimiz registratsiyadan qanday o'tiladi? Demak, registratsiyadan o'tishingiz uchun siz o'zingizni o'zingiz registratsiya qila olmaysiz. Avvalambor aytib qo'yay. Registratsiyadan o'tish uchun Oriflame kompaniyasida ishlaydiganlar orqali registratsiyadan o'tishingiz mumkin. Ya'ni bizga ism, familiya, to'liq adresingiz va telefon nomeringizni Telegram orqali yuborsangiz yoki telefon qilsangiz, biz sizni registratsiyadan o'tkazamiz. Ana undan keyin bemalol siz ish boshlashingiz mumkin. Ana endi qarang, kompaniyamiz o'tgan yili 14-katalogdan boshlab o'z marketingini o'zgartirdi. Bundan hammaning xabari bor deb o'ylayman. Avvallari bizda aqlli xaridor, sotuvchi va biznes hamkor yo'nalishi bo'lsa, endilikda bizda faqat mijoz va brend hamkor yo'nalishi mavjud. Lekin o'zingiz uchun masalan sotishni sevadigan ayollar bemalol mijoz sifatida ishlab yurib, bemalol sotuvchilik bilan ishlashi mumkin. Ana endi sotuvchilik deganda masalan siz qanaqa sotishni yaxshi ko'rasiz? Masalan, do'koningiz bormi? Yoki onlayn guruhi ochib, uyda o'tirib onlayn holda mahsulot sotmoqchimiz, farqi yo'q. Yoki o'zingizni qarindoshlaringizdan zakaz yig'ib sotmoqchimisiz, farqi yo'q. Bemalol sotuvchilik yo'nalishida ham ishlashingiz mumkin hozir ham. Va mijozlar qanaqa imkoniyatlardan foydalansa, siz ham o'sha imkoniyatdan juda ham a'lo darajada, demak, foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, a'zo bo'lgandan keyin necha pullik narsa xarid qilamiz? Juda ham ko'pchilik mana shu narsa haqida savol berishgan. Qarang, kompaniyaga keldingiz, ko'pchilik aytishadiki, ishonmaymiz. Masalan, zakaz olganingizdan keyin 48 soat ichida to'lovni bankomat yoki klik qilib yubormasangiz, urgan zakazingiz kuyadida. Mana shuni ularga tushuntiradigan bo'lsak, ular aytishadiki, yo'q, dastavka qilgandan keyin biz to'lov qilsak bo'lmaydimi deyishadi. Yo'q azizlar, to'g'ri tushuninglar. Siz to'lov qilganingizdan keyin menga yoki mendan yuqori sponsorlarimizga to'lov qilmaysiz. A'zo bo'lganingizdan keyin o'zingizni lichni kabinetingiz bo'ladi va sizga login, parol berilgan bo'ladi biz tomonimizdan. Sirasi sizni registratsiyadan o'tkazdikmi, sizga kod boradi va o'sha kod orqali sizga loginingiz, parolingiz kompaniya tomonidan yuborilgan bo'ladi. O'sha login parolga siz pul o'tkazasiz. Zakaz urganingizdan keyin o'sha loginingizga siz pul o'tkazasiz. U sizni kak kashlogingiz hisoblanadi-da, masalan, kashlogingizga yoki plastik kartangizga bankomatdan pul o'tkazib qo'yasiz-ku, turadi-ku. To ishlatmaguningizcha u sizni kashlogingizda yoki plastik kartangizda turadi. Xuddi shunaqa siz zakaz urganingizdan keyin pulni o'sha sizga bergan loginimizga pulni tashlaysiz. Kompaniya sizni zakazingizga yarasha oladi, qolgan qaytimiz o'zingizda qoladi. Hattoki sizga skidkalar, cashbacklar qilgan hisobiga yana ortig'i bilan qoladi pulingiz. Shuning uchun qarang, a'zo bo'lgandan keyin necha pullik zakaz urish bu o'zingizni ixtiyoringizda. Bu deganimki, masalan, pulini oldindan to'lashga rozi emasmisiz? Kompaniya sizni aldaydi deb o'ylayapsizmi? Atigi bittagina sovun bo'lsa ham zakaz qilib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Bitta sovun, masalan, 20 ming desak,
20 minge kuyup hali hiç kim bankrot bölgeni yok değil mi? Ve ana endi yana bir narsa, agar siz azo bölgenizden keyin kampanyamız bergen sizge beradigan imkoniyatlardan foydalanishni istesangiz ko'proq zakaz olishini tavsiya qilgan bo'lardim. Masalan, kampanyamız birinchi yani kirib kelganingizdan keyin bo'lib-bo'lib bo'lsa ham zakaz olasiz-ku, o'sha bo'lib-bo'lib iki katalog. Masalan, hozirgi katalogda mana kirib keldingiz, a'zo bo'ldingiz, birinchi zakazingizni 300 mingga yoki 500 mingga zakaz oladigan bo'lsangiz, qolgan mana bu 780 ming bo'lishi kerak-da, umumiy birinchi kirib kelganingizdan keyin 780 minglik zakaz olsangiz, kompaniya sizga 120 minglik voucher beradi. Bu voucherni masalan qo'lingizga tutqazib qo'ymaydi, u sizni o'sha hisob bizda turadi. Lichniy kabinetingizda Oriflame hamyoni degan joy bor, o'sha hamyoningizda 120 ming pul paydo bo'ladi va o'sha pulga siz shak podarka hisoblanadi-da bu, как shak podarka. Masalan, avvallari kompaniyamiz Old Catalog davr mobaynida shak podarkalar bergan. Birinchi shak, ikkinchi shak, 3, 4, 5, 6 ta shak podarkalar bergan. Hozir esa yangilangan davr marketingida siz o'sha shak podarka hisobida siz mahsulot olmaysiz-u. Sizga kompaniya voucher beryapti va o'sha voucherga siz katalogdan mana shu summaga moslab istagan mahsulotingizni atigi 6000 so'm to'lab xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu qanday bo'ladi? Masalan, men Oriflame'ga kirib keldim, registratsiyadan o'tdim va o'zimni birinchi zakazimni urdim. Masalan, 500 mingga zakaz urdim, ha? 500 mingga zakaz urdim. Zakazimni oldim, ko'rdim, haqqoniy o'sha 15% skidka, yana boshqa imkoniyatlar bor-ku, sizlarga o'tgan safardagi videolarimda tushuntiraman-ku har doim. O'sha imkoniyatlardan foydalanib, men 500 minglik zakaz urdim va yana zakaz urmoqchiman. 780 minglik zakazni to'liq qilganimdan keyin kompaniya menga voucher beradi, shundaymi? O'tgan safar 500 mingga zakaz urgan bo'lsam, endi yana 280, 300 mingga zakaz ursam, kompaniya menga o'sha voucherni beradi. Bizda onlayn takliflar bo'limi bor. O'sha onlayn takliflar bo'limida shak sovg'a hisobida sovg'a tanlash imkoniyatingiz bo'ladi va o'sha sovg'ani, masalan, nima olishingiz mumkin? 120 mingga biron xil yuzingizni parvarish qiladigan krem olishingiz mumkin, deylik 120 minglik krem oldingiz. U kremni siz o'sha voucher hisobidan olasiz va o'zingizdan atigi 6000 so'm to'lab olishingiz kerak bo'ladi. Shak podarka deyilgani bilan baribir hamma narsani narxi bor-ku. Agar siz bitta narsani tekinga olsangiz, baribir shaytonga to'lovi bor deymiz-ku. Xuddi mana shunaqa 6000 so'mgina to'lab olasiz. Endi menimcha a'zo bo'lgandan keyin necha pulli narsa xarid qilish haqida to'liq ma'lumot bera oldim deb o'ylayman. Keyingi savolga o'tamiz. Mahsulotlarni qanday narxda olamiz? Shu katalog narxida zakaz urib, keyin qanday narxda sotamiz? Bilasizmi? Hamma biladi, Oriflame mahsulotlari brendli, kachistvasi 100% natija beradigan, masalan, duxilarini ham hidi ancha vaqt turadigan kremlari bitta ishlatgandan keyin uje natijasini ko'rsatishini hamma biladi. Va qimmatligini ham albatta hammamiz bilamiz. Avvallari men sotuv bilan shug'ullanganimda albatta ichki narxda olib, tashqi narxda sotardim, juda ham zo'r foyda qilganman. Hozir esa yangilangan marketingda siz katalog narxida sotib olasiz. Siz yuqori sponsor bo'lsangiz ham, yuqori pog'onada bo'lsangiz ham, yoki endi kirib kelgan novichokmisiz, farqi yo'q.
katalog narxida mahsulot xarid qilasiz. Lekin mahsulot o'sha zakaz organizdan keyin zakazingizni tugatish qilishingizdan oldin buyurtmalarning obshi itoko deydi-ku, o'sha nimasi chiqadi, listi chiqadi. U yerda obshi zakazingizni summasidan 15% skidka qilinadi. Birinchi xaridingizda 15% skidka qilinadi. Keyingi zakazlaringizdan esa yana 15% cashback sizga beriladi. Uje ikkinchi marotaba zakaz organizda sizda 15% skidka bo'lmaydi, lekin 15% cashbackingiz bo'ladi. Cashback bilamiz, pulni puliz qaytariladi degani. Ya'ni o'sha organ zakazingiz masalan 700 minglik bo'lsa, 15% pulini to'lamaysiz. 15% masalan 70-80 ming bo'lsa kerak. Agar adashmagan bo'lsam. Mana shuncha kamroq to'laysiz degani. Xo'p, qanday narxda sotamiz? Siz katalog narxida zakaz qilib, keyin uni xohlang katalog narxida soting. Xohlasangiz sota olganingizcha ustiga narx qo'yib sotishingiz ham mumkin. Masalan, men shu xuddi shunaqa qilaman-da, masalan, o'zingizga ma'qul, baribir unga siz dostavka puli to'laysiz, shundaymi? O'sha hech bo'lmaganda dostavka pulingizni chiqarib bo'lishingiz kerak, shundaymi? Masalan, endi hozir qaysi mahsulotga qancha narx qo'yish, mana shular haqida aytmayman, lekin hammamiz sotuv haqida, sotuvchilik haqida xabarimiz bor. Necha pulga sota olsangiz, o'sha pulga sotishingiz mumkin bemalol. Chunki har bitta mahsulotimiz kachisvasi, tarkibi garantiya va albatta natijasini ham klientlaringiz, o'sha sotgan odamlaringiz bemalol ishlatib bilishlari mumkin, hattoki qiyomatli klientingiz bo'lib ham qolishadi. Endi keyingi savol, qanday onlayn price list bo'yicha zakaz qilamiz? Siz hech qanaqasiga zakaz qila olmaysiz. Qachonki a'zo bo'lmagan bo'lsangiz. Zakaz qilishingiz uchun siz yoki bironta Oriflame'chiga o'sha sotib oladigan narsangizni zakaz qilishingiz mumkin, telefon qilib yoki Telegramdan bog'lanib. Yoki o'zingiz a'zo bo'lishingiz mumkin. Masalan, kompaniyaga kirib kelganingizdan keyin kompaniya sizga masalan 1-2 marta zakaz urasiz, ishlab ko'rasiz, keyin yoqmasa bemalol chiqib ketishingiz mumkin. Kompaniya sizni mana bu kirib kelganingizdan keyin oyog'ingizni zanjir bilan bo'ylab keldingmi endi ishlaysan deb olib o'tirmaydi. Har bir mana bu kirib kelgan novichoklar 4 katalog davr mobaynida agar kirib kelgandan to mana shu 4 katalog o'tguncha agar bir marotaba ham zakaz urmasa, kompaniya o'z-o'zidan o'sha insonni bloklab tashlaydi. Umuman Oriflame'dan chiqib ketdi hisoblanadi-da. Lekin agar kirib kelganingizdan keyin bir marotaba zakaz urib ko'rgan bo'lsangiz, sizni nomingiz Oriflame'da 1 yilgacha turadi. Bloklanmay. Va o'sha 1 yilgacha siz mazza qilib bemalol ishlatishingiz mumkin, o'zingiz uchun mahsulot xarid qilib yoki uje mana bu biz ishlaydigan guruhimizga qo'shamiz. U yerdagi ishlayotganlarni ko'rib, masalan, sizda ham shijoat uyg'onsa, siz ham ishlagingiz kelsa, bemalol brand partner yo'nalishiga kirib, albatta ishlab ketishingiz mumkin, biznes qilishingiz mumkin demoqchiman. Xo'p, keyingi savol, azi bo'lganimdan keyin 10 ming so'mga zakaz qilsam ham bo'ladimi? Necha pulga zakaz qilishingiz o'zingizga bog'liq, lekin har bitta qilgan zakazingizga siz albatta dostavka puli to'lashingiz kerak. Hozir adashmasam, hamma yoqda, masalan, Toshkentda 300 ming bo'lsa, boshqa viloyatlarga alhamdulillah 35 ming so'm dostavka puli to'laymiz. Demak, siz masalan 10 ming so'mga narsa xarid qilasizmi? Baribir istasangiz, istamasangiz 35 ming so'm dostavka puli to'laysiz. Yoki bizda yana bitta shunaqa bo'lim bor. U ana u tekin dostavka bo'limi. U yerda sizga mahsulotlar tanlovga qo'yiladi. Agar siz narxiga rozi bo'lsangiz, o'sha mahsulotni sotib olasiz u. Buni evaziga o'sha mahsulotni xarid qilganingiz evaziga
kompaniya dostavkangizni 0 so'm, ya'ni tekin qilib beradi. Xo'p, keyingi savol. Birinchi xarid necha pul bo'ladi? Boya tushuntirib berganimdek, agar siz kompaniyamizning shaxs sovg'asi hisoblanmış voucherlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta birinchi kirib kelganingizdan keyin bo'lib bo'lsa ham 780 minglik zakaz urishingiz kerak. Uje keyingi zakazlaringizdan mana bu ikkinchi, uchinchi shak podarkalarga, ya'ni voucherlarga ega bo'lishingiz uchun bo'libmas osha butunligicha zakaz urishingiz kerak, ya'ni 780 minglik zakazingizni to'liq urishingiz kerak bo'ladi. Endi osha voucherlar haqida ham bitta ma'lumot berib o'tay shu yerga. Masalan, birinchi voucher 780 minglik zakaz urganingizdan keyin birinchi voucheringiz 120 ming, ikkinchi voucheringiz mana ikkinchi shag уже. Birinchi shagdagi 120 minglik voucherni olib bo'lganingizdan keyin yana siz baribir zakaz urasiz-ku ikkinchi shag podarka uchun. Mana shunda ikkinchi shag podarkangiz уже ikkinchi shag podarkangiz uchun 180 minglik voucher qo'yilgan. Uchinchi shag podarka uchun esa 300 ming so'mlik voucher qo'yilgan. Ana endi keyingi savolga o'tsak ham bo'ladi. Bizga necha foiz arzonga keladi? Birinchi kirib kelganingizda 15 foiz arzonga keladi. Qolgan zakazlaringizdan 15 foiz cashback bo'ladi. Va mana shu yerda yana bitta plus tarafi bor. Agar mana shuni ham xohlasangiz aytib o'taman. Bu tavsiya chegirmasi. Masalan, qarang, siz kompaniyamizga kirib keldingiz, kompaniyamiz sizga bergan imkoniyatlardan foydalandingiz va mana shu imkoniyatlar sizga juda ham yoqib tushdi. Siz atrofingizdagilarga, yaqinlaringizga, qo'ni-qo'shnilaringizga yoki do'konlaringizga aytib berdingiz. Mana shu kompaniyaga kirib keldim, mana shunaqa imkoniyatlari bor ekan, shulardan foydalandim, juda ham zo'r ekan dedingiz. Va o'sha yaqinlaringiz ham a'zo bo'lish istagi tug'ildi ularda ham. Va sizni tagingizdan a'zo bo'lishdi. Ya'ni sizda o'sha komanda shakllanadi va o'sha ular yaqinlaringiz kirib kelgani va zakaz urgani hisobidan sizga kompaniya 10% tavsiya chegirmasi beradi. Bu qanaqa bo'ladi? Masalan, men kompaniyaga kirib keldim. 3 ta yaqinlarimni o'zimni tagimdan a'zo qildirdim. Ulardan bittasi 200 minglik zakaz urdi. Kompaniya menga 20 ming so'm cashback beradi. Yana bitta dugona 500 minglik zakaz urdi. Kompaniya menga 50 ming so'm cashback beradi. Ana endi 3-chi dugonam yoki bironta qarindoshim 1 millionga zakaz urdi masalan. Bunda kompaniya menga 100 ming so'm cashback beradi. Ana endi meni cashbackim qancha bo'ldi? 170 ming so'm cashbackim bo'ldi. Va bu cashbackni kompaniya mening zakaz urganimda bemalol ayirib tashlaydi. Masalan, men 700 minglik mahsul zakaz qiladigan bo'lsam, 50%ini mana shu tavsiya chegirmasidan olgan cashbacklarim hisobida ayirsam bo'ladi. Bunda men 50% zakazimni to'lov qilaman. Qolgan 50% esa o'z-o'zidan o'sha menga kelgan kompaniya tomonidan qabul qilgan cashbacklarim hisobidan to'lov qilinadi, ayriladi. Ana endi tasavvur qiling, 700 ming so'mlik zakazimni men 50%ini to'lov qilsam qancha bo'lyapti? 350 ming so'm. 700 minglik zakazni men 300 ming so'm to'lab olyapman. Bunda men 50% va bundan tashqari o'sha menga berilgan cashback 15% mana shuncha foyda qilyapman. Mana shuni menimcha uncha-muncha odam bilmasa kerak. Masalan, biz ishga taklif qilsak, agar odamlar aytishadiki, Oriflame kosmetikalari qimmat, qanaqa sotaman, kimga sotaman deyishadi-ku.
va narxi ham masalan cashback bilan yo'q, cashback bilan emas, skidka bilan zakaz qilsam ham vobshe qimmat deyishadi-da. Lekin ular mana shu sirdan endi xabardor bo'lishlari shart. Chunki endilikda siz agar tavsiya chegirmasdan foydalansangiz, yaqinlaringizni taklif qilsangiz ham ulardan sizga kompaniya har bitta a'zo qilgan odamingiz va ular zakaz qilgan zakazidan 10% sizga tavsiya chegirmasi bersa, tasavvur qiling, siz 50% arzon mahsulot xarid qilishingiz mumkin. Uni siz katalog narxida soting yoki ustiga yana pul qo'yib sotishingiz mumkin. Ana endi bu yerda kim foyda qilyapti? Men istardimki, mana shu videomni aynan mana shu qismini negativchilar eshitsin, ko'rsin. Keyingi savolimiz qanday zakaz qilsak bo'ladi? Buni menimcha aytib o'tdim-a, bu qanday zakaz qilsak bo'ladi? Agar a'zo bo'lgan bo'lsangiz, lichniy kabinetingizga kirib zakaz urasiz. Agar a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, bemalol meni telefon nomerimga yoki Telegram lichkamga kirib, bemalol zakazlaringiz bo'lsa, zakaz qilishingiz mumkin. Bugunchalik sizlarga mana shu savollarga javob bermoqchi edim. Yana savollaringiz bo'lsa, Telegramdan kuchukcha Shvedim by Ariflem deb yozib kirsangiz, bemalol qolgan savollaringizga ham javob olasiz. Yoki 99lik 597 28 46 telefon nomerga telefon qilib, bemalol zakazlaringiz bo'lsa, zakaz qilishingiz mumkin. A'zo bo'lmoqchi bo'lsangiz, imkoniyatlarni yana bir marotaba tushuntirib berishim mumkin, a'zo qilishim mumkin. O'zimning sistemam, o'zimni o'sha ishlash uslubimni o'rgatib, sizlarni ham oylikka, sovg'alarga, premiya pullariga chiqishlaringizda bilimlarimni o'rgatib olib chiqishim mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Barchaga foydali video bo'ldi degan umiddaman. Kanalimga obuna bo'lmay kuzatayotganlar, obuna bo'lib like bosishni unutmanglar.